Yo bolalar, sizlar bilan Crafteruz. Bugun biz butulkani ikkida olamiz. Dragon Piggy bilan salomlashing. Qani. Mana, mana. Assalomu alaykum hammaga. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? O, WhatsApp hammaga. Xullas do'stlar, bugun juda ham ajoyib bo'lgan Mirda o'ynaymiz. Mapda, ya'ni butulkali olamda, butulkani ichidamiz do'stlar. Bizni qamab ketdi, mana shu bola ishlar qilmar ekan, qamab ketdi. Bizni mana shu yerga, mana shu bola aybdor. Shu sababdan obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Qani ketdi bo'lmasam, ketdi. Siz. Siz urib bo'lmayapti, iflos o'ldirib qo'yaman. Bo'pti, bo'l tezroq. Mol endi chopib bo'larim, dovdir. Bo'l tezroq chop. Rivojlanish kerak bu yerda, tushundingmi? Bu yerda bu yerda rivojlanish kerak, tushundingmi? Tushundim. Tez-tez rivojlanib, daraxtlar chopib, xullas biz juda ham kuchli bo'lib ketishimiz kerak. Xullas, yaxshi inson yaxshi yashash kerak. Yashamagan inson yaxshi yashash kerak. Yo'q. Demaysanmi? U yoqda ikkita qo'ylar bilan mollar bor ekan. Mana uni o'stirsang, xullas mana shu yerga uy qurgin, o'pmi? Mana o'stiraman. Anaqa-yu, boychechayman u. Moychechayman u. Nima deysizda uni? Sochirqamish. Endi o'zingga keldi ukam, o'zingda bo'l. Nima degani bu? Mana. Xullas, men toshga olyapman, tezroq tosh aslahalar yasab olamiz. Ha, yo'la. Temir bormikin bu yerlarda? Temir chiqib, temir bormikin desam. Temir bormikin desam, temir chiqdi. Yo'q. Men shunaqa zo'r uy quraman, bilasizmi? Daraxt ustida uy quraman men. Daraxt ustida qo'yarsanmi? Ha, men shunaqa. Uyga qanday chiqamiz? Zina qilaman, zina qilyapman. Vau! Mana shu yerga hali ko'pgina odamlar sakrab, u dedi, shuni qo'yib yuborish kerak, zo'r bo'ladi. Bo'pti, bo'lmasa men chiqyapman, kerakli narsa, aslaha hamma narsani yasab qo'yaman, yasab tashlayman. Menga ham narsalar, loylar kerak menga, loy. O'zing loysan uka, yetibdi. Siz loy, loy. Ma ukam. Aka, chiq tepaga. Nima loy kalayapsan, loyga o'xshab. Aka, seni ritsar deb e'lon qilaman. Menga ham qilich bering-da, taxta bering, narsalar bering. Ma ukam, shu bermoqchiman-da, ma. Bermayapsiz. Bir hafta jonni ishlaysan, tushundingmi? Yo'qol, kavla tez-tez bor. Urib olishing kerak. Qansiz? Yo'qman men g'oyibman. G'oyib bo'ldim men. Mol urma. Olmasman, olma. Pachoqsan sen. Siz pachoq. Uni taxtadan qurma, pachoq bo'lmasa, mana taxtadan quramiz. Sen haqiqiy pachoqsan. Siz pachoq. Bo'pti, bo'lmasa men kerak narsalar hammasini chopyapman. Xullas, kavlayapman. Bitta kirka, ikkita kirka, bitta kirka, bitta boltaga yetakkan, senga hech balo yo'q, tushundingmi? Yo'q, havo toza deyman. Havoimiz hozir tozalandi, to'g'rimi? Yo'q. Havo kislorod ham yo'q, tozalandi. Bo'pti, bo'lmasam aka, nima kavlab ketyapsiz u yoqqa? Tushma, mol, nima tushasan? Mana, lola sizga, lola. Dovdir, yo'qol. Bir bola. Olma, oltin topdim. Oltin, olmos, ol. Voy, voy, voy. Yaxshi boring, yaxshi qiz. Lava. Lava? Pastami? Lava. Qayerda? Pastami? Pastda siz chorayotgan tomoningizda. Ha, butulkani ichidami yo? Ma'noli butulkani ichida. Qayerda? Toshkentga, Toshkentda. Baqirma ukam. Baqirganlar yomon ko'raman. Yomon ko'rganlar esa baqiradi. Tushundingmi? Yo'q. Ma'no ma'nosiz bo'lib, asarlar ma'noli bo'lib chiqsa. Menga tosh bering, tosh. Bari narsalar berdi. Voy, yana temir, ukam. O'ynashmagin temir bilan, temir urar. Temir qirir. Nima? Bitta. Temir, tosh aslahalar hammasini berdim-u, yetirdi senga. Ukam kepinentri yonimga ish qilib. Da. Nice, demani. Men bu yerda nima istayapman bilasanmi? Yo'q. Sen bilmaysanmi? Chunki lo'qsan. Sizsiz lo'q. Lo'qsan, Lo'q. lo'qsan. Kim lulu. Yo. Buyduruv bor ekan bu yerda. Ey, kirloylar nima qilyapti? Yo, ukam spawner topib oldim. Qayerda? 100 spawn. Assalomu alaykum, biza keldik. Menda ikkita-ku. O'rgimchaklar spawner bor. Yo. O'lib qoldingiz, to'g'ri? O'lib qoldim. Pachoqsiz. Pachoqsan. Ukam, meni pachoq degan odam hali tug'ilgani yo'q. Yo. Bu joy ajoyib bu. Joy ajoyib bu. Qayt. Ne qilib? Bunaqa loylar isrof tashlamasak bo'lmaydi. Bu yerni ukam to'g'irlamasak bo'lmaydi. Chunki bu yer muhim joy. Nimasi muhim? Bu yerda ip olamiz, nima desak. Undan keyin ip olgandan keyin nima qilamiz? Baqir yasaymiz. Yee. Bo'lmasa. Ukam, ipdan nima yasalishini bilasanmi? Ipdan jun yasaladi. Jundan bo'lsa, keyin biz nima yasaymiz? Yotoq yasaymiz. Mana o'zingga kelyapsan ukam. Har doim ukam. Dovdirda mana shu o'rgimchalar yomon ko'raman mana shu. Dovdirda. Qayerda? Yer tagida. Yo! Yo! Voy! Oltin olma bor ekan, oldim men. Aka, oltin olmani. Oltin olmani ber, bo'lmasam jazolayman, deymi? Uni jazola sen. Asarla. Mana shunimi? Uni. Menga qo'yib bering. He, qo'yib berdim senga. Men skelet boshini yeb olaman. Bu yerda qonlar bor ekan, qon. Men skeletni boshini Qon yeb jo'shatganni oldim. qarang, nima shekdan qon. Men arvohman, menga qara. Men arvohman. Sen haqiqiy cho'rt bo'lib qolding. Zanjir. Yarashdi senga sarla. Zanjir anjir. Yarashdi lekin senga sarla. Sizga yarashdi, sizga. Ya, bila tushib ketaveramiz. Lava! Shu tomoningizga chavlab yuravering-da, mana shu tomoningizda bor ekan. Chavlab, chavlab. Kola. Chavlab ketavering. Yuravering. Juda mandiroq yuring sal. Uni aytdimmi? Lava, lava, o'lasiz hozir, o'lasiz. O'lishman, просто men bu yerdan nima istayapman bilasanmi? Menga mana chiroqchalar kerak-da. Nariroq o'tamiz yo'q, hali ham. O'tamiz, sen yo'l qur uka. Qovoqchalar. Ya. Menga gul kerak. Gul kerak. Gul, gul. Gul deyman, lapatka. Ya. Bo'lmabsan sen bola, Sen bolam tuppa tuzuk. Sen bolam tuppa tuzuk bola deb yursam sen bo'lmabsan. Qiz bolalarga o'xshab gul so'rashing qara. Yo TikTokermisan? Bitta gul, bitta gul deydiganlardanmisan? Siz. Bu yerda nima topdim bilasanmi? Lapatka yasavdim qani. Ya, o'l. Akalar qaytaringlar. Nima bo'ldi bilasanmi? Bilmadim. O'ldim. Yo, de. Bo'l, mana shu yerda bitta PvP qilib boramiz. Mana shu yerdami? Hozir mana loylar charlab olay. Kavlab olay. Vata deb PvP tashlaymiz. Akash, men bilan urushmaysiz. Urushchalar nima qilaman aytasizmi? Ha, o'lasan. Urushganlar. Jonim og'ziydi, iflos. Urushganlarni o'lib berasan urushganlarga. Ye, jonim og'ziydi, iflos. Meni. Lekin ukam, men bilan o'ynashma, o'rma. Ya, to'xta, sandiqni ochib yubordim. Sandiqni ochib yubordim deyapman, eshityapsan? Sandiqni ochib yubordim deyapman, eshityapsanmi? Ma'noli, ma'nosizmisan? To'g'ri gapiring-da menga, to'g'ri gapiring, bilasizmi? Ha, bitta jonim bor edi. Menga ekran burilmayapti. Chunki sen nimasan bilasanmi? Botsan. Menda ekran burilmayapti, qovun bosuvchi. Ya bila, havoda urdim. Sen mana shu yerga tuzoq qurib qo'yibsan. Men o'sha yerga tushib ketyapman. Bilasanmi nimaga? Chunki bu yer menga yoqmadi, tushunyapsanmi? Yoqmadi, yoqmadi. Bo'pti, bo'lmasam bo'ldi. PPPlaringni yo'qot. Oxirida siz bitta o'ldirib qo'ying. Zo'r tugadi mana qara. Ko'rdi, o'ldi. Yarimta jon, yarimta joni. Oltin oyoq kiymaysanmikan? Yo'q, keyin oltinni keyinga olib qo'yamiz. A, kallangga oyog'im. Haqiqiy botsan sen, bilasan. Biz nimadan sen bilasanmi? Tosh, tosh. Bo'ldi, yetadi. To'xta, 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 to'xta. Uzoqqa ketma, uzoqqa ket, tepaga chiqib ketma, tepalar anaqa ekan. Havo yo'q bo'lar ekan, Ana men mana shu yerdan yuguryapman. To'xta, to'xta, to'xta. Jonim ketgan bilan baribir menga taqdir. Ey, urmang, samsiz. Siz o'zi urib, urma deydi-ya. Men sakrab qayiq urishdi bilan, bilasizmi? Wow. Mana qayin. Men qayerqadir qurib ketyapman mumkin. O'tirib. Ya tushdi. Ya. Men qayerqadir ketyapman, bilyapsanmi? Yo'q, bilmaysan, chunki sen botsan. Siz bot. Bot, asadu bot. Bo'pti, bitta yotoq yasayapman. Portlatamiz hamma yoqda deymi hozir. Qalaysan? Basharangga oyog'im. Men sizni loy bilan urdim. Pachoq. Men ham bolta bilan urdim. Pachoq. Uyimga chiqmoqchimisiz? Turasizmi uyimga? Uyini obzor qilib berasanmi? Urmang. Qisib yurishni bilmaysizmi? Yarimta jonim yetdi. Qoch. Qachalik? Qoch endi. Mana shu kim bloylar qo'yapti? Bloy emas, yo'q, anaqa u. Sen qo'ydingmi hozir? Ha, men qo'ydim ikkita chiroqni. Aytdim, kim qo'ydi? Bu yoqqa keling. Bechoradan yugurib yuribman, iflossiz deb. Hozir anaqa ham qo'yib, sizni o'tirib olaman. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz akam? Yaxshimisiz? Ah, maymun seni urmoqchi emas edim. Urdingiz-ku birinchi. Iflos chachira ursa hamma o'ladi. Hamma o'lar, sakira ursa o'lmaydi. Men nima qilmoqchiman bilyapsanmi? Chaqmoq urasiz hozir. Men sizni saqladim, bilasizmi? O'zing chaqmoqni yeysan-u. Voy. Sizga ishonmay yugurib ketadi, iflos. Voy o'la. Ha o'la. Skelet. Yo bebe. O'q tushdi. Ko'rdingizmi? Vat o'q tushdi. O'qdan boshqa balo narsa tushgan yo'q. Bilati qattiqsiz ekan-u, creeper yo'qmi? Creeper yo'q o'ta. Ular yoyamiz. Yoyamiz. Yoy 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 yoy. Nima kelishmas? Bitta bitta ke. Bitta bitta ke, bitta bitta. Nima bu yerga rasvo toshlar qo'yib tashladingiz? Seni ham yoyaman. Seni ham yoyaman. Seni ham yoyaman. Dadangni ham yoyaman. Shah, shu, shah, shu, shah, shu. Nima bu bijiq toshlardan qo'yib tashladingiz bu yerga? Bijiq senga o'xshaydi, bijiq. Ye. Tulkini sherigini o'ldirdim, meni o'ldirdi tulki. Siz yomon ko'rib qolganda. Menda temir bor. Menda temir bor. Menda xarita bor, dedi hali. Vat, anaqada nima deysiz? Haftalotda qo'y. Ha, haftalotda harfli pechenye ye ko'proq, xo'pmi? Harfli pechenye dedi. Harfli pechenye. Haftalotda qoidalarda deydi. Ashuni aytyapman, sassiq. Aslida sassiq. Isqirtmi? Nima uryapti? Sen uryapsanmikin desam, mana maymun anaqalar bor ekan. Xullas, men nima qilsam bo'ladi bilasanmi hozir? Men o'zimga versa yasab olsam bo'ladi. Shuni ham aytmaysanmi sen shunaqa? Shunaqa ham uka bo'lasanmi sen ukam? Qarang, men ukaman. Qayoqda ukaman, qayoqda? Ukamisan, ukamisan? Ukaman. Men ketyapman o'sha ukam. Ketyapman. Sayohat. Asad, Asad, o'laman. Voy Asad deysanmi? Asal deyapman. Asal. To'xtang, o'lasizmi hozir men? Ukam, men juda ham uzoqlarga ketyapman. O, o! Bratishkam. O, balle kalla, balle kalla, bale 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 balle kalla. Kim bor ekan? Mana o'sqirt bor ekan. Qanaqa tuxumlar? Qasorlarni borib tashlayapsiz. Yo, anaqa topdim suvda. Nafas olsa bo'ladigan. Qasorlarni borib tashlayapsiz. Men boyman, ukam, boyman. Qasorlarni boyapsiz. Bor deyapsiz. Kelor. Qum orolga borib qishloqdan o'tdingizmi? Yo'q, qishloq qayerda? Mana uni yo'qotaylik, yomg'ir to'xtaydi bugun. Uzoq ko'rinmayapti. U yoqda bitta narsa bor ekan. Tulki voy. Tulkini urib bo'lmayapti-yu. Hozir zo'r narsa qilmoqchiman men. Sizdan bitta musor ham qolib ketmaydi. Bilasizmi? Tulki orqangizdan ketdi. Men o'ldim, jinni. O'lasan. Hozir kelgan tomonimdan mayoqqa qarab yursam, o'lasan. Bitta anaqa turar ekan. Vo, qishloqda oldiga ketyapti, qishloqda oldiga ketyapti, ukam. Ukam qishloqda oldiga. Senga emas, men bilan anaqa qilish, tortish. Voy! Voy, Tepaqani. Opalarimni talapat qildi. Ukam, qalaysan? Qalaysan? Toshing bormi? Toshing bormi? Toshing bormi? Toshing bormi? Toshim yo'q, loyim bor. Tezlik berib turibman, bo'l ukam. Bo'l, tezroq qur, qur ukam. Qur, qurmasa ham bo'lmaydi. Qayerga ketyapsan ukam? Sal tezlik berdim xolos. Tezlik. O'zim tushib ketdim. To'xta, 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 tosh ber. Toshing yo'qmi? Bor. Haftalotda qanaqalarda. Haftalar harfli pechenye. Assalomu alaykum. Basharingiz joy yo'g'im. Qoling, men ketyapman. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Do re mi fa sol la si. Ya! Nima balolar? To'xi, menda rahmat sizga bitta jo'shim bor ekan. Hamma narsani seni oldingga teleport qilib qo'ydim sen. Qishloqqa, qishloqqa. Narsa sotib olaman. Qishloq keling, keling. Mana, mana, mana. Menda, menda Emirland bor. Tuxum olyapti uni. U bola yomon bola. O'tiryapti kemaga. Qani qishloqqa? Qishloqqa qani? Voydod, it urishyapti. Solinglar itlarim, men itlarim bular. Vos! Vos! Ikkalasini ham. Endi o'zing yo'qot. Meni o'ldirishdimi? Endi o'zlaringdan ketishsin. Men ham o'ldim. Seni ham davolashadi. Nega jalishdilar? Hammasini o'ldirib tashladim, ukam, qasosini oldim-ku. O'zim o'ldirib, o'zim qasosini oldim. Bo'pti, hozir nima qilamiz bilasanmi? Mol toshga olib chiqishimiz kerak. O'zimiz taxta kelkan ham boshlashimiz kerak ekan, asadlar. Nima qo'yaman? Bilasanmi nimaga? Chunki sen botsan. Sizsiz bot. Botsan. Asadlar bot deb kommentariyaga bosib tashlaymiz. Yo'q, asadlar bot emas. Pastga tushib ketgan bot deb yozamiz. Qani kim pastga tushib ketadi birinchi bo'lib? O'zim tushib ketsam. Galim bo'lsa men galimni o'ldirib, men narsa olmoqchiman. Tugma qo'ysak bo'lam. Tugma? Tugma, tugma bo'y, tugma bo'y. Tugma. Qo'yarlar qo'ysak, qishloqda paydo bo'lmaydimi? Nimani? Xullas, kerakli hamma narsalar olamiz ukam, bu yerdan bosamiz. Sen yaxshi qilmayapsan ukam, lekin bilib qo'y. Yaxshi inson. Nima qo'yilmayapti, Ya qon o'chirgandan qilib qo'ying, qonni ochmayapti. Men jo'shim shuncha. Qonni ochadigan qilib qo'ying. Qonim ochmayapti. Chunki sen semizsan. Semizlar qonni ochmaydi. Ya, jirafajon, jirafa deyman. Semirib, Manajon. Keragidan ortiq ko'p deb qo'ygansan, mana shu uchun ochmayapti. Endi ham ko'p narsalar. Qonim ochyapti. To'g'dir. 50, 150 marta o'lsang 1 sekundda qanaqa qonni ochsin mol? Ha, qonni ochganda qoning to'yib qolaversa. Bari kerakli narsalarni yo'qotish kerak. Nima kerak, nima kerak? Bu yerda narsa yo narsalar bormi, olmos yo nimadirlar. Nima kerak? Yo'q holi. Buni hozir kerak emas u. Bu ham kerak emas. Bu ham kerak emas. Hozircha kerak emaslarni solib turibman. Bu kerak, bu kerak emas, bu kerak emas, u kerak emas. O'tmasam? Ukam, hamma narsani sandiqqa solib qo'ydim. Sandiqdan olaverasan. Qishloqqa bordingmi sen? Yo'q, borgan yo'qmi? Bormay tur ukam. Birinchi bo'lib men borib, oyoq birinchi qadamni men bosib bersam, qadamim qutulib kelar ekan. O'la. Ha, aka nima? Qanaqani qo'yib qo'yding, cho'chqani? Emas. Bitta oltin. Ha, buncha bu nimcha semiz u. Anaqani o'rgatmoqchi edim. Nima edi? To'tiqushni. To'tiqushdan o'rgatmoqchi edim. Borib qarasam, nechta narsa berdim u. Nechta narsa bersam ham o'rganmayapti. Semiz ekan bu. Yana ber, yana ovqat ber deyapti. Olmos. Olmos? Ha, olmos. Ha, yolg'on. Yolg'on do'stlar, aldayapti. Ishonmaysiz qarang. Olmos. Rost men mana tayyor. Hop. Hop. Boshini qo'yib qo'yishini qarang, qo'yishini qarang, menga boshini qo'yib. Uxlayaptimi? Yarashdimi? Yarashdimi? 4 ta olmos. 4 ta olmos. Mana olmoslar. Menga ekan. Olmoslar. Mash narsa kerak-da, zo'r narsa, asarlar. Ash yubkachi, ash yubkani yubka bilan butun dunyoni quritib tashlaymiz, ukam. Yubka bizga kerak. 5 ta ekan. Yubka? Yo'q, manaqa olmos. Men ketdim. Sen respekt siylasan. Keling, manaqa 5 ta olmos. Ya, nimalardan qurib bording bu yerga? Mana shu taxtani yarim takib qilganingda. Yo, somon bor ekan. Tepa qarang. Tepaqana boqib qo'ying. Ya, ertaroq aytaman, tepani boqib qo'ying desang, senga butun olmos topganda. Qishloq azizmi? Olmosdan. Ya, mana tushib qoldi. Chiqay tepaga. Ha, bo'ldi. Hozir pekish yasashim kerak, bilasizmi? Pastga tushib ketsa. Yo, gupka bor ekan mana shu yerda ham, ukam. Gupka nimaga kerakligini bilmadim, lekin olgan yaxshi. Men hozir hali senga mana shu hammasini qurit deb qo'yar. Senga aytdimmi, gupkani cho'pi bo'lmaydi. Mana uni mana ustuna qo'yishgan. Ha, buni bunga sehrli. Bunga ishlamasin deb mana ustini yopib qo'yishgan ekan. U ustini yopgan nima foydasi bor bilasanmi? Bilasanmi sen shuni? Mana shu yerda sen nima qilishni bilasan, ha? Qishloq. Nima? Nima? Qishloqlarni hammasini o'ldirib yubordim. Men yovuzman. Men yovuzman. #Dragon yovuz deb yozib ketinglar. Vahshiy deb yozinglar ham. Vahshiy, vahshiy deb yozinglar. Vahshiy demanglar. Vahshiy emasman, prosta bilmasdan qilib qo'ydim bu ishni. Men o'zi bilmagandim, 2 ta olmos. Qanaqa qanaqa omad bu o'ylayapsanmi sen? 3 ta olmos topdingizmi? Ey, sen o'ylayapsanmi? Ey, momangni qishlog'i emas bu, ey. O'ylayapsanmi hozir bu yerga men nima qilishimni bilasanmi? Mana ko'ryapsanmi? Ey, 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 mana ko'ryapsanmi? Qishloqqa yetyapsiz, jo'rjam oldim. Tepa qilyapman. Urma, urma faqat, o'ldirib yuboraman. Nima bu yerlar qop-qorong'i? Qop-qorong'i emas. Nima bo'ldi bu? Bag bo'ldi. Ha, bag bo'ldi. Ha, men o'zimga kerakli. Vau! Na. Na. Endi nima charchab Biz somon qolib ketibdi. Men o'zimizga kerak narsalar sotib olamiz. Senchi, sen biron narsaga ishlamaysanmi ukam? Mana Ishla ukam. Ha, porx kerak ekan, porx. Nima? Porx. Ha, porx deyapsan. Ishla ukam, ishla. Hamma narsani olib ketyapsizmi? Men bitta narsa ham qolmayapti. Ha, yotoqlar endi daragim o'ldirgan edi. Yaxshi ham chiqar ekan. Sen narsa sotasanmi? Buni o'zim qishloqi. Bu yerda galim bormi? Siz qilib qirib tashladi. Qirib tashlarim seni oldinga teleport qilib. Hey, yo'l. Meni qornim to'q ekan. Yana menga qishloqlar narsa to'ldiryapsan. Ukam, mana shu qishloqi bor-u, mana shunda ko'p narsa sotib olsangchi, sehrlangan olmos kiyimlar ham berar ekan. Bu maymun bermaydi xolos. Buni maymun qishloqi nimaga kerak bilmayman. Uchta, 15 ta bitta, 7 kere ishton, 4 ta voy voy. Vo, vo, uyat bo'lmas. Ishton kiymay yursa ham. Uyat bo'lmas. Ishton kiymay yursa ham. 32 ta jo'shiga. Asadlo balo. Zombi Asad jo'shi balo. 2 tada menda. Satu balo. 2 tada iflos yo'qol. Iya. Menga hamma yotoq kerak, yo'qol. Vo, vo. Yutgacha anaqa sehrlangan qilich kerak. Nimani u yotib olganini sen kimsan sen bilasanmi? Sen importniy bomishsan sen. Sen importniy bomиш Tohir aka. O'zingga qarab yurasan. Xullas, mana shu yerdan bittali anaqalarni Asadullo anaqa bormikan nima deydi? Ha, mana to'g'ridagida bor edi-da. Shu to'g'ridagini deb mana shunday hammasi mana shunga ishlardi. Bo'ldi, bo'ldi. Bu hamma narsaga chek qo'yildi. Endi bu kim bo'ladi bilasanmi Asadullo? Hozir senga ko'rsataman. Zombi degan, bombi degan narsalar tug'ilarmikin bu yerda? Ya. Ikkalasini menga. Iye. Iye. Stolet. Da. Buyoqqachi. Tur. Sen qaysinga ishlab oldi mana u, tushunmayapman. Hamma narsani sindir. Stoletlar menda ekan u yerda. Tayinlab olib bolamiz. Yo! Ha, o'libsan, o'libsan, o'ldingmi? O'ldingmi? Krepre. Krepre. Krepre kelib qoldi. Ajrasammikin? Blok qo'yaver. Xullas, men kamonchini anaqasini qilmoqchiman. O, mana, o. Siz keraksiz-da, siz kerak, sizdan boshqasi kerak emas menga. Siz keraksiz. Voy, it! Ha? Skelet yugurib olib bitta uni urdim, u ham meni bitta otdi, o'rta teshig'i edi. U meni shatta quduqqa ash teshiga tushirib yubordi. Bo'lmasam bizga hozircha mana bu narsalar kerak emas. Mana unaqa narsalar. Hozir bizga kitob ustasi kerak. Kitob ustasi Asadullo Asadulloyev. Hamma uydan men keraksiz kasblarni, kasb hunarlarni olib tashlayapman. Voy, o'q tushib ketmadi. Muhimi o'qi tushib ketmadi. Muhimi o'qi tushib ketmadi. Sen kim, nimaga ishlashingni bilasanmi? Sen hozir Qanaqa Asadullo, tuxum bu? Asadullo anaqa bormi? Nima deydi? Nima deydi? Ikkita hali Google bormi? Google? Hali Google Nima? bor. Top shu Google'dan. Nima kerak? Yomondan stulini yasaymiz. Google. Google nima? Google. Haligi bor. Tepa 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 tepa. Tepa. Bitta eshik va hamma yog'i yorib ketdi. Mana orasini temirchini stoli ham bor ekan. Maytlarda. Anaqa nima deyiladi? Mana. Haligi. Nima edi? Temirni tashlab shunda. Men olti olma yemasdan qolib ketaman shekilli. Menda qarmoq bor. Qarmoq. Moq, moq. Qarmoq. Pish. Okey, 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 okey. Okey. Kerak emas narsalarni tashlab yuboraman. Tamam, kerak emas narsalar. Pat kerak emas umuman. Bitta Kerak tosh kerak emas. Bo'ldi, shuncha joyim bo'shadi bir pasda. Shunda men nima qilaman? Men qo'ydim. Bunday qilaman-da. Bunday qilib creeperlar tug'ilibdi. Bunday qilib, bunday qilsam creeperlar bunday qilib o'zimga tug'iladi. Jonimizni chaqmoq urdi. Puh. Maqut. O'zimiz birga bir jang qilamiz. Kim bilan jang qilyapsan? Creeper. Creeper. Vau, qatib ketishdi Creeper bilan. Jang qilaveradigan bo'lib. O'ldirdim. Qo'rqib tushdimi? Tushdi. Nima qilasan qo'rqini? Men anaqa yasayman, salut. Yes, meni qanot bo'lsa bo'ldi menda. Men salut qilib uzoq o'lkalarga uchib ketaman. Menda varaq bor. Varaq bormi yana? Varaq 5 ta qoldi. Yana creeperlar bo'lsa, ko'p-ko'p creeper. Nima? Musulmonlardan keyin. Men mol qonim o'chmayapti xolos. Shuncha ovqat olyapman, bir tiyin bo'lyapti. Yana tug'ilishamki narsalar. Yana creeper, ko'proq narsalar tug'ilsa. Anaqa yo'qmi? Nima? Nima tushib ketyapman? Ye? O'lganimda bo'ldi. Ya. Xayr bolalar, sizlar bilan Crafteruz bo'ldi. Rosa uzoq bo'lib cho'zilib ketdi. Sizlar bilan Crafteruz va Dragon PG bo'ldi. Xayr do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugungi videomiz juda ajoyib bo'ldi degan umiddaman. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan xayr, sizlar bilan Dragon Uz va Crafteruz bo'ldi. Cha-cha. Bo'pti, xayr. Mana qara, mana qara, mana qara. Meni videoga ol, meni videoga ol, meni videoga ol. O'lib qoldi. O'lib qoldim, men kelsin. U kim bo'pti menga? Mana ke, mana kelsin. Kim, kimga tashlayapsan? Ye, hozir to'xtab tur. IQ ishlatish kerak bu yerda. IQ прокачать qilinmagan. Sha! Meni ol, meni ol, meni ol. Olyapman, E bu olyapman. bu cho'rt ekani bu. Дух ing yetami suvga tushishga, ukam? Ukam, дух ing yetami? Qani, qayerqa qochdi u? Men ham anaqa oldi kameradamanda, kamera shuning uchun tushim. Hozir qara keladi hozir. Yangi roshga o'xshab keladi, meni o'ldirib ketadi. Bo'pti, Necha necha xayr. kamera. Bo'pti, xayr do'stlar. Agarda like bosib obuna bo'lib tashlasanglar, mana shu negerni o'ldirib tashlayman tezda. Xayr.